Zargarlarning ko'zi hasad. Bo'lish o'rniga avjiga chiqyapti-ku hozir. Tojo chiqdim обкатка dan, tabriklayman, братка. 70 ta oshirmagin, nechidir минималка. Ana margat qilyapti zanga orqadan o'rtoq. Manimcha shoshilyapti Shumaxer, o'tkazib qol. Biz unga qayalamiz, мост i tagidan o'tamiz. Raqamlar bilan sariydigan kapalaklarni ko'ramiz. Orasida bizaga tanish bo'lganlar bor ekan, qara. O'qishdan keyin qo'shimchaga qoladiganlar. Anun bilan yoshlikda birga o'sgani yo'q bo'lib qoldi. 5 yildan keyin mana kecha ko'rishib qoldik. Chet elda ishlab to'tdi, hammasi zo'r ekan. Ustidagi kiyim oxirgi marta ko'rganimdaki. Balki u kiyim omad olib keladigandandir. Nima bo'lgan taqdirda ham qolib ketmabdi, самый главный. Sog' omon, onasini oldida yuzlari yorug' bo'ldi, endi yo'q har xil gaplar mahallada. Bittasi o'qishga kirolmaganini tushida ko'ribdi, короче, asli byudjetga kirib ketibdi молодчик. Keyingi tushida Damasi yotib olib haydabdi. Endi mashinali bo'lib qolaman deb o'ylabdi. Ana uni adasi bo'lsa avtobuslarda tiqilib, o'g'lim siqilmasin deb qarzga botib ketibdi. O'qishga kirolmaganiga mashina olib beribdi. Yaxshi haydashni bilmasdi o'g'li, byudjetga kirgan studentni yo'ldan urdi. Urganda ham прямой скорый помощь Damasiga. Odam palakat toy ostidaligini bilmas ekan. Endi student komada birinchi marta. Shumaxer adasi bo'lsa infarkt bilan qo'shni palata. Hayot sanda zo'r bo'lsa, dushman charxlar kapchoni olar. Bozordan nevarasiga olar o'yinchoqni. Baxt quvonchga to'lsa, jigarlaring ko'zi hasad. Yo'q bo'lish o'rniga avjiga chiqyapti-ku hozir. Hayron bo'lman u qiz boshqasi bilan turganiga. Qo'shnim pushaymon bo'ldi o'zi uni olganidan. Да ajrashdi, прикинь, nima uchun degan. Supurgi emas, пылесос kerak ekan. Kirsa emas, kir mashina ekan. Ana sanga to'ylar muborak bo'lsin. Endi отдельно yashasa ham farzand sog' bo'lib tug'ilsin. Manda hammasi zo'r chetda olib qaraganda. Hayotdan довольный man, я живу нормально. Mashina yo'q, зато bor yo'q. Biznes yo'q, зато qorin to'q. Ish bor, oylik bor, ko'pi kerak emas, bori yetadi. Soliqdan qarzingiz bor deb eshik hali taqillamadi. Uylanish ham yaqinlashyapti kundan kunga. Uchrashuvga chiqdim, tezlashib qolardi to'ylar. Kafeda ko'rishdim, qayerdadir ko'rganman deb hazillashdim. И пошло поехало сомнение. Yo'q, ey, pog'e, не может быть. Uydan chiqmayman, uydagi ishlarni qilib deb, короче, unga telefon bo'lib qoldi. Sevgi muhabbat temasida ringtoni. O'rnidan turib gapirib tashladi. Uzr, типа там menga yoqmadingiz. Kafeni oldida to'xtadi qanaqadir Matiz. O'tirdi ketdi, nima sababdan bilmadim. А так yaxshi qizga o'xshagandi. Xo'p, mayli, походу man yoqmanman desam ana. Bir soatdan keyin klinikada ko'rishib qoldik u yana. Man зубной ga, u o'ziga очередь olib turgan ekan. Походу anu Matizdagi будущий пахан ekan. Ana sanga. Hayotda xato qilsang san siqilma. Hayot to'xtamadi, o'zgartirish o'z qo'lingda. Shunaqa gaplar o'rtoq, yaxshi yomoni bor. Muzikani o'chir, svetofor u yog'i mozor. Hayot sanda zo'r bo'lsa, dushman charxlar kapchoni olar. Bozordan nevarasiga olar o'yinchoqni. Baxt quvonchga to'lsa, jigarlaring ko'zi hasad.